eritmalar 5 test ellik yettiyu besh gramm natriy o'n besh ko'paytirilgan n avagadro dona atom tutgan suvda to'liq eritildi olingan eritma massasini gramda hisoblang demak natriy va suvni na reaksiyasini yozamiz birinchi ushbu reaksiyadan natriy gidroksidi hosil bo'ladi va vodorod ajralib chiqadi reaksiyani tenglashtiramiz demak bizga berilgan natriyni massasi va suv tarkibidagi atomlar soni ushbu berilgan ma'lumotlardan foydalanib biz mollarni topa olamiz natriyni moli va suvni molini hisoblaymiz demak natriyni bir moli yigirma uch gram natriy yigirma uch gramm taqsim mol bizga berilgan ellik yettiyu besh buni bo'lamiz demak yigirma 3 ga. bu yerdan chiqadi demak 2.5 mol ya'ni 2.5 mol natriy endi suvni molini hisoblaymiz 15 ko'paytirilgan n Avogadro dona degani 15 mol atom degani n Avogadro bu 6.02 10 darajasi 23, demak 6.02 10 darajasi 23 mol xohlagan biron bir, bir zarracha 1 mol bo'ladi ya'ni avakadro soniga teng miqdorda zarracha saqlagan moddalar bir mol deyiladi bu yerda o'n besh marta ko'p bo'lsa avakadro sonidan o'n besh mol atom bor ekan suvni bitta molekulasida uchta atom bo'ladi demak buni uchga bo'lsak uchga bo'lsak besh mol suv chiqadi besh mol suv molekulasi chiqadi besh mol suv molekulasida o'n besh mol atom bo'ladi demak ikki yarim mol natriyga reaksiyaga kirishadigan suvni hisoblaymiz ikki yarim mol suv reaksiyaga kirishadi bir moliga a ikki moliga bu yerda ikki molliga ikki mol reaksiyaga kirishyapti ikki yarim moliga ikki yarim mol reaksiyaga kirishadi besh mol suv bor qolgan ikki yarim mol suv ortib qoladi chunki besh mol suvga yetadigan natriy yo'q natriy faqat ikki yarim mol berilgan olingan suvdan esa undan ko'p olingan besh mol olingan o'sha uchun suv ortib qoladi ikki yarim moli hosil bo'ladi ikki yarim moll natriy gidroksidi va ikki yarim mol suv demak massani hisoblaymiz qirq ko'paytirilgan ikki butun besh bu yerda chiqadiki demak yuz gramm yuz gramm natriy gidrooksidi va ikki yarim mol suv o'n sakkiz ko'paytirilgan ikki yarim bu yerda chiqadi demak qirq besh gram hammasi bo'lib qirq besh gramm suv qirq besh gramm suv yuz gramm natriy gidroksid 145 yuz eritma bo'ladi olingan eritma massasini hisoblang deyapti b variant 145 yuz bo'lish kerak